Nechi pul? 100 000 dollar? Voy bu qimmat ekan. Xo'p, beraman. Mama, telefonda o'tiribsiz faqat, manga qaramayapsiz. Bolam, hozir esa man ishdaman. Qachon man bilan gaplashasiz? Kamgina ishim qoldi, jim turib, bolam. Hozir man senga shu заказ qilaman, shu bilan o'ynaysan. Ikkita собака bilan mushuk olib beraman hozir senga. Shiringina ishlavam. Tiliga qo'lingni tiqsangchi, yalaydi. Просто yalaydi. Mani allergiyam bor mushukka. Qichi qichi qiladi hamma yog'im. Yo'q. Chiroylisidan заказ qilaman. Anaqa qichi qichi qilmaydigandan заказ qilaman. Shunaqasi ham bormi? Egasidan so'rayman. Tit tit tit. Alo, ha, bitta ikkita tindirib ololmaydigan, keyin tishlab ololmaydigan, keyin qichi qichi qilolmaydigan собака mushuklar заказ qiling. Chasi bor-ku, ikkitasini. O'shasini ushlab oladi, hech qayerga ketmaydi. O'shanisini olib bering. Necha pul ekan? So'rang. Nechi pul? 100 000 dollar? Voy bu qimmat ekan. Xo'p, beraman. Dollarmi? Aha, xo'p. Tit. Mama, qimmat ekan. Qimmat ham beramanmi? Voy, pulingiz yo'q uncha, shuncha pulingiz bormi? Hmm. 100 000 dollarmi?